Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz, kuzatuvchilarimiz. Bayram muborak bo'lsin. Mana Jumadlar Ametov. Xudoga shukr. Yaxshilar, hayotlar, ko'pchilik voy, xo'jiliniz uzr shunaqa o'tibdilar deyishdi. Juda ko'p respublikalarda yo'q. Xudoga shukr, mana hayotlar 68 ga chiqdilar. Ancha yaxshilar Xudoga shukr. Shuning uchun er-xotin mana bugun uyda bayram bo'libdi. 2-3 kundan beri navralar orasida bizga Xudoga shukr. Hammalar sog' omon bo'linglar jumadlar. Bundoq qilib qo'ying muxlislaringizga. Mana. Tirikman deb qo'ying. Mashallah. Yaxshiman. Yaxshiman. Xudoga shukr. Bayram muborak bo'lsin. Bayram muborak.